Ba'zan hayol olib ketadi. O'tgan yo'llaringga, bosgan izlaringga qaraysan. Kimlar yurgan yo'llardan kelding? Kimlar bosgan izlarni bossing? Hamma-hammasini ko'rasan. Yorqin umidlar bilan yo'lga otlangan hamrohlaring qani deb o'zimdan so'rayman. Ularning ko'pi endi yo'q. Manzilga yeta olmay, juda tiniq juda shaffof umidlarini o'zlari bilan yo'qlik deb atalmiş mangulikka ketdilar. Said Ahmad xotirasidan. Har bir so'z hatto ismlarning ham tarjimai holi bo'ladi. Said Ahmad ismini eshsak, darrov xayolimizga tashqaridan qaraganda uchakuzdi hangomalarga boy, lekin sinchiklab kuzatilsa, kosa ostida nimkosasi bor komediya, kelinlar qo'zg'aloni keladi. Qalb har narsaga kuyma deyishar menga, kuymagan yurakni nima qilaman, ortiqcha yuk qilib uni tanaga, yonmagan yurakni nima qilaman. Men shoir axir, har bir inson ham bebaxtir qalbining qo'ri bo'lmasa, chiroq ardoqlanmas edi dam-badam, parparab yonmasa, nuri bo'lmasa. Saida Zunun va ijodidan. So'nggi yo'l, qadamlar sharpasiz, oxir qadamlar, ko'zlar pardasiga qalqan achchiq yosh. So'nggi safarga kimni uzatar? Hamkasbmi, qo'shnimi yoki qarindosh? Gullar husni shuncha sovuqmi asli? Visol damidagi ko'rki qayerda? Bugun tabiatning qanaqa fasli? Hech kim payqamaydi ko'zlari yerda, mayliga ranglar ham o'chsin bir nafas, mayliga oftob ham berkinsin bir dam, mayliga bir zum yo'qolsin havas, mayliga zil yukday tuyulsin qadam, axir odramizdan ketmoqda odam, motam sukutidan yurak qiynoqda, yurak qiynoqdaki bermagunday top. Ammo men istardim yurak shutobda, biz o'ziga shunday berolsa hisob. Dardin eshitdingmi tirikligida? Biron shodlik kuni gul tutganmiding? Yoki o'sha kunni unutganmiding? Qadriga yetdingmi tirikligida? Shu so'roqqa tutsa ko'nglimiz bizni, balki o'lim yana ketardiroq. Odamlar qadrlang bir-biringizni, gul ham, muhabbat ham tirikka kerak. Saida Zunun ijodidan.